Ha, otasi. Haliyam tayyor emasmisiz? Shu joyga o'zing borib kelsang bo'lmaydimi? Ha. Men qanaqa qilib o'zim boraman? Siz qanaqa qilib ko'chada yuraman? Borib kela qolaylik. Rostsangiz, men erkak kishiman-da. Menga og'ir bo'tyapti sani ota-onangning gaplari, akangning gaplari. To'g'risi ularga ortiqcha gapirib qo'ymasligi uchun ham zo'rg'a tishimga qo'yib chidaman. Lekin bitta erkakni bu darajada ezib tashlashlik yaxshi emas. Sani uyingdagilar menga nohaqlik qilyapti. Sani hurmating yuzasidan ham men indamayapman. Shuning uchun hozir ham borgan payt nimadir bo'lmasin, eng yaxshisi o'zing shundoq borganda ularni ko'rib kelgin, bo'ptimi? Men sizni sharoitingizni bilib, ko'rib keyin tekkanman. Yaxshi yomon kuningizni ham oldingizda bo'laman deganman. Menga sizni sharoitingiz yoki boshqa narsa umuman qiziq emas. Har qanaqa vaziyatda ham oldingizda bo'lishim kerak. Menga siz keraksiz. Agar nimadir ortiqcha gapirishsa, mayli, ikkalamiz ham keta qolamiz, boshqa bormaymiz qo'ymaganlar. Sizni behurmat qilingan joyga men ham bormayman. Yuring, hozir siz ko'chaga chiqqim kelmayapti. Kimdan kiyinsa. Xo'p. Oy, biroz xursand bo'larlar hozir kelganimizni ko'rib. Oyijon! Voy, kelinglar. Yaxshi kelibsan, qizim. Aholingiz yaxshimi? Sog'inib ketdim. Yaxshi kelibsan? Assalomu alaykum. Keling, o'ting. Muncha naqa sovuqda ustingga kurtka ham kiymay kelyapsan. Qish-ku, quyosh chiqsa ham baribir qish. Shunday keldingmi? Sen bechoraning kurtkang yo'q-a? Mayli, kurtka olib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Hammamiz qo'shganimiz bilan qo'sha qaraylik, baxtli saodatli bo'laylik. Qanaqasiz-ku, yaxshimisiz? Men pishiramiz, taqoling. Yaxshi yuribsizmi, tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Nima bunaqa qolib keldingiz? Ustiga bitta kurtka kiyg'izsangiz bo'lmasmidi? Yana avtobusda osilib keldinglarmi? Voy tavba, taksida olib kelsangiz pulini berardim. Kurtkamiz bor. Endi kun ham sal so'roq bo'ldi. Ustiga qizingiz ham quyosh chiqib ketdi. Keling, kurtka kiymay qo'ya qolaylik dedi. Men ham kurtka kiymadim, qizingiz ham kurtka kiymadi. Kelaverdik shunga. Havo unaqa yomon bo'lmaganiga. Mayli.